Aka, hamma yoq berilgan? Berildi. Aka, hamma yoq hozir olib chiqishadi aka. Akalar, mana qalampir so'rovdilar akalar. Akalar, hamma yoq berildimi? Somsa, sho'rva, salat, smetana, hamma yoq. Somsa qalay aka? Chetlimisizlar akalar? Chimdondan. Kim aka? Mana shu mana 1 million 100 ming pul sanab olaverasiz. Aka, menga obuna bo'lgan bo'lsangiz. Siz obuna bo'lganmisiz aka? Sizchi? Birinchi marta kelishlar. Marta kelishimiz. Muzaffar Aboy. Kim? Muzaffar Araboy. Beringmi o'zim? Ha, o'tdan chiqdi. O, obuna bo'lmagan ekansiz aka. Agar obuna bo'lganingizda mana. Sanab qo'ying mana shu pulni. Qani, qani. 5, 6, 7, 8, 9. 1 million 100 ming ekan, to'g'ri ekan. To'g'ri. Agar shu pul sizga bo'lgan bo'lardi aka. Ishondingizmi, rost ekanmanmi? Kompot hamma berildim? Rost ekan, bepul ekan? Aka, uzr, sizchi o'zi afsuslandingizmi? Yo'q, zo'r, чётко. Yo'q. Obuna bo'lmaganingizga. bo'lmagan, Ey, gap yo'q aka. Sizchi? Zo'r aka, hamma yo'q. Gap yo'q akalar. Kelaverasizlar, olti asomsada kompot, smetana, salatlar bepul. Agar tanimay qolsam, yangi klient bo'lsalar ham bittaga boraman, bormi? Pul ushlab.